Buyursa. Qaraysan? Bormisan? O'zingnikimi? Oti nima buni? Oti qashqa. Ot necha ot kuchiga ega endi? 2 ot kuchiga ega. Homiladormi? Ha, o'tib ketyapti, seni ko'rib qoldim. Ey, yoningda pul bormi? Ya, senga beradigan pulim yo'q. Ha, Ha, qo'y, kerak emas, pul yo'q. Kerak beraman, man bitta fokus ko'rsataman xolos. O'sha sandan tekshirib ko'rmoqchiman xolos. Ha, Qo'rqasan? Bo'ldi, Kim fokus. Ko'ryapsan mani? So'm yo'q ama. Mayli. 100 dollarmi? Ushlab tur buni. Mana shuni hozir yo'q qilishni o'rgandim. Yo'q, e? Qara. Tayyormisan? Tayyorman. Ko'rding? Yu, молодец. Qo'yli. Gaplashamiz. Zo'r ekan. Yo'q, nimani gaplashasan? Pulni ber, e. Qaysi pulni? Hozirgi yo'q bo'lgan pulni-da. Ha, manga u yo'q qilishni o'rgatdi. U qaytarishni bilmayman. Men hali o'rganganim yo'q uni. Keyin gaplashamiz. Hozircha yo'q qilishni o'rgatdi xolos. Bo'pti gap, lekin zo'r ekan. Bo'pti, gaplashamiz.